Mana, har doimgidek Cobalt mashinamizga metan qo'yib berdik. 90 talik поворот краник lar bilan, ikki balon, tagiga kesmasligi uchun Gentra полик lar qo'yib berdik. Tagiga чашка ham o'rnatib berganmiz. Чашка xizmati ham bor bizda. Подушка ga oldi qismiga to'rtinchi поколение qo'yib berganmiz. X original reduktor, 01 Polsha 01 форсунка si и Yevropa gazi Bastinka 24 ga 4 блок управления qo'yib berganmiz. Заправочный lari, o'rnatish jarayoni аккуратно o'rnatganmiz. Oldi qismida hech narsa yo'q. Ko'p joyda oldiga заправочный reduktorlar oldi qismiga o'rnatilardi. Bu установка mizda oldi qismida hech qanaqa narsa o'rnatmaganmiz, hamma narsasini ichkariga аккуратно qilib qo'yib berganmiz. Bizda bundan tashqari barcha turdagi MPI motorlarga установка xizmati bor. Kimga mana shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin.